Uchun sevaman O'zbekistonni. Tuprog'im ko'zimga aylab to'rtiyo. Nechun vatan deya yeru osmonin muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimi sevgimga sabab? Axir quyoshlik-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Bog'larim jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlar kan tuprog'ini men o'taman. Tuprog'im bebaho vatan. Aslida tuproqni ozil tabiat taqsim aylagan-ku yer yuzida teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi Furqat. O Qashqar tuprog'i qashshoqmiding sen? O'sh, nechun sevaman O'zbekistonni? Sababini aytgin desalar menga, shoirona go'zal so'zlardan oldin men ta'zim qilaman ona xalqimga. Xalqim, tarix hukmi seni agarda mangu buzliklarga eltgan bo'lsaydi, qorliklarni makon etgan bo'lsayding, mehrim bermasmidim o'shan muzlarga? Vatanlar, vatanlar, mayli gullasin, bog' unsin, mangulik muzda ham, ammo yurtim, seni faqat boyliklaring uchun sevgan farzand bo'lsa, kechirma aslo. Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning mualliflik tili dasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 21 mart, Navruz bayrami va buyuk o'zbek shoiri Abdulla Oripovning tug'ilgan kuni. Agar Abdullaga hayot bo'lganlarida bugun o'z tavallud kunlarini Navruz bilan birga nishonlagan bo'lardilar. Yana bahor keldi, yana olamda ajib bir go'zallik, ajib bir bayot. Har qalay shu qutlug' muqaddas damda men seni qutlayman muzaffar hayot deb she'r yozardilar. Bahorni, Navruzni tarannum etardilar. O'zbek she'riyatining o'lmas ekanligini o'z ijodlari bilan isbot qilib berardilar. Lekin ming afsuski, biz endi 21 mart Navruz bayramini Abdulla Oripovsiz nishonlashga o'rganishimiz kerak. Hayot shunaqangi beshafqat ekan. Har bir inson bu dunyoga kelganidan keyin erta bir kun albatta fano topmog'i bor gap, vafot etmog'i bor gap. Lekin Abdulla Oripovday buyuk zotlar o'lmasligi kerak edi mening nazarimda. Abdulla Oripovday buyuk she'riyat sohiblari yaxshiroq, uzoqroq yashashi kerak edi. Uzoq umr ko'rish kerak edi. Lekin Abdulla Oripov hayotining so'nggi damlarida xor zorlikni, ta'qib va tazyiqni boshidan kechirgani uchun ham bizning qalbimizda malomat va alamlar bisyor. Lekin hayot baribir davom etaveradi. Biz Abdulla Oripovning hayotining so'nggi damlarini zaharlagan O'zbekiston oliy rahbariyati mulozimlari,
kuchlatar tizimi rahbarlari u kishini umrini qirqqan kaslar, muttahamlar, nomard va ko'rolmas ichi qora hasadchilar haqida o'z fikrimizni biz aytamiz. Biz aytmasak, vaqt va zamon albatta ularga o'z bahosini beradi. Biz bugun Navruz kunida boshlangan tantanalar va Abdulla Oripovning tavallud kuniga ulanib ketgan bayram haqida, ulug' o'zbek shoirining tavallud kuni va buyuk o'zbek xalqining Navruz ayyomi omuqda bo'lib, chambarchas bo'lib birgalashib ketgan ajoyib bir hayot hikmatlari haqida so'z yuritamiz. Aziz do'stlar, bugun 21 mart, kecha O'zbekistonda boshlangan Navruz tantanalari bugun tongda yana davom etdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun tongda Toshkentdan Samarqandga keldi. Samarqandda bayram shukuhi, Navruz tantanalari har qachongidan ham o'zgacha chiroy kasb etdi. Kunning ikkinchi yarmida bu yerga Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev keldi. U ikki davlat rahbarlari birgalashib Navruzni nishonlashdi va Samarqanddagi forumlar saroyida suhbatlashdi, diydorlashdi desak yaxshi bo'ladi. Ular birgalashib O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov maqbarasini ziyorat qilishdi. O'zbek va qozoq xalqlarining do'stligi yaqqol namoyish etilgan bu uchrashuv O'zbekiston va Qozog'iston xalqlarining qalbini ajib bir faxr va iftixor tuyg'ulariga cho'lg'adi. Men olis Kanadada bo'lsam ham Qozog'iston prezidentining o'zbeklarning mana shu muborak bayrami kuni Samarqandga birrov kelib ketgani bu menga juda ham katta quvonch baxsh etdi va mening qalbimni o'zbekligimdan faxr tuyg'ulariga to'ldirdi. O'zbekistonda bayram tantanalari hanuz davom etyapti. Butun respublikada, viloyat, rayon, shahar va ayniqsa Toshkent poytaxti Samarqandda bayram bu yil o'zgacha nishonlandi. Odamlarning kayfiyati, ruhiyati juda baland. Oldinlari bu bayramni bir siqim mulozimlar, O'zbekiston oliy rahbariyatining bir qism haligi sultonlari o'zlarining alohida bir odamlari bilan nishonlardi. Butun bir xalq faqat buni televizordan ko'rish imkoniga ega edi. Bugun esa, endi esa O'zbekistonda rahbariyat o'zgarganidan keyin Navruz bayrami haqiqiy xalq bayramiga aylandi va butun O'zbekiston, butun o'zbek xalqi bu bayramni haqiqiy bayram sifatida nishonlay boshladi. Kecha va bugun Toshkentda va Samarqandda O'zbekistonning barcha viloyat markazlarida, rayon markazlarida, hatto qishloqlarda ham bu bo'layotgan ko'tarinkilik, bayram zavqi va shavqi bu bizning bugun mana shunday deb fikr aytishimizga, bu bayram ana endi haqiqiy butun xalq bayramiga aylanganidan dalolat berdi va biz mana shunday gaplarni aytishga bizga huquq berdi. Bayram yaxshi narsa, bayram kayfiyatlari yaxshi. Biz bayram ona gap so'zlarini ko'p aytishimiz mumkin. Yarim soatlik ko'rsatuvimizni boshdan oxirigacha O'zbekistondagi bayram tantanalarini ko'rsatib, tekstlar o'qib berishimiz mumkin. Lekin biz mana shu qisqagina axborot bilan cheklanib, asosiy mavzuimizga o'tamiz. Bu bugun buyuk o'zbek shoiri Abdulla Oripov tavallud topgan kun. Abdulla Oripov juda qisqa lekin juda mazmunli umr ko'rdi. 75 yosh hech narsa emas bir inson uchun, buyuk shoir uchun bu umuman yetarli emas. Abdulla akam juda qisqa umr ko'rdilar.
Abdulla aka'ning o'zbek she'riyatiga, o'zbek adabiyotiga qo'shgan hissasi Alisher Navoiydan keyin o'zbek adabiyotini boshqa bir ko'zga ko'ringan nimalarini ayta olmaymiz. Abdulla Aripovni adabiyotga qo'shgan hissasi shu qadar ulkan va yillar o'tavergan sayin bu hissa yanada ulkanlashib, yanada zalvorliroq bo'lib boraveradi. Men taqdir taqozosi bilan Abdulla Aripovday buyuk shoir bilan ham qadam va ham suhbat bo'lish baxtiga muyassar bo'ldim. Hayotimning juda ko'p qismi Abdulla Aripov bilan birga o'tdi. Toshkentda o'qishga borganimda u kishining xonadoniga yaqinlashib, uyida va durmonda tez-tez borib turish, hatto shanba, yakshanba kunlari qolib ketish, u kishi bilan birga uzoq safarlarga birga chiqish baxtiga muyassar bo'ldim. Moskva davlat universitetining jurnalistika fakultetida o'qiganimda Abdulla Aripov Moskvaga tez-tez kelib turardilar. Hamisha kutib olardim aeroportlarda. Guldastalar bilan, muxlisalar bilan. Bular haqida ko'p gapirdik, bular haqida ko'p yozdik. Va yana bir tomoni borki, Abdulla Aripov hayotida ilk marotaba infarkt bo'lgan holni men guvohiman. Buni birgalikda boshimdan kechirdim va SSSR yozuvchilarining 7-chi sezda ishtirok etish uchun Moskvaga borgan Abdulla Aripovning infarkt bo'lgandan keyin Sklifosovskiy nomli Moskvadagi eng mashhur kasalxonada 40 kun reanimatsiyada yotganida har kuni 3 mahal ertalab, tushda va kechqurun 2 yo 4 talab muxlisa qizlar, atlas ko'ylaklar bilan, guldastalar bilan biz kuniga 3 mahal Moskvadagi Sklifosovskiy kasalxonasining teraklar, archalar ichida joylashgan kasalxonasining asfalt yo'laklarini o'sha qizlarni kablukalari har kuni ertalab tovushlari buzardi va tepalardan odamlar hayrat bilan termulishardi. Bir quchoq gul bilan bir yigit va ikki yonida ikkita atlas ko'ylak kiygan bu muxlisalar o'zbek shoirining muxlislari ekan degan gap butun Sklifosovskiy kasalxonasiga tarqaldi. 40 kun 3 martadan 120 marta biz reanimatsiyaga borib, Abdulla akani bizga ko'rsatmasa ham, lekin xat yozib chiqarardi u kishi. Shu xatlarni berardik, yozardik, u kishining javoblarini olardik. Taqdirni qarangki, o'sha xatchalar, o'sha Abdulla akani imzosi pochirk bilan yozilgan xatlarni hammasini men saqlab qo'yibman. Mana hozirgacha 20 yil bo'ldimi, 30 yil bo'ldimi? Bu xatlar hamisha menda saqlangan va biz bu xotiralarni dunyo o'zbeklarida e'lon qilganmiz. Abdulla Aripov umrining keyingi damlarida O'zbekiston oliy rahbariyatining qarori bilan Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovning topshirig'i bilan juda katta tazyiq va ta'qib ostida qoldi. Men bu gapni bugun birinchi marta ismi familiyalar bilan ochiq oshkor aytayapman. Abdulla Aripov ki umrining keyingi daqiqalar damlarida boshidan o'tkazgan barcha azob uqubatlar haqida menga Moskvada Amerika Qo'shma Shtatlarida vafotidan oldin hikoya qilib bergan. Biz Abdulla aka bilan juda ko'p yakkama-yakka suhbat o'tkazdik. Amerikadagi oshxonalar, choyxona, restoranlar va dengiz bo'ylarida bu suhbatlar yozilgan video lentalar hammasi menda saqlanadi. U yerda Abdulla aka kimlar uni zaharlayotgani, kimlar uning umriga zomin bo'layotgani haqida va xususan Milliy xavfsizlik xizmatining O'zbekiston yozuvchilar uyushmasini ijodiy jamoasini nazorat qiladigan yoshgina, hali burni oqib yurgan, og'zidan onasini sut ketmagan yoshgina polkovnikchalar, yosh yigitlar deydi Abdulla aka. Lekin shu oyog'ini stol ustiga chalqancha qo'yib, mana shu stol ustiga oyog'ini chalishtirib, Abdulla akani so'roq qilganlari, u kishiga tazyiqlar o'tkazganlari, agar Qashqadaryoga umuman shunday qaror qabul qilibdi O'zbekiston oliy rahbariyati Abdulla Aripov umuman hech qayerga chiqmasin. Ne vyaznoy,
Qashqadaryoga ham bormasin, Toshkent shahar ko'chalariga ham chiqmasin, uy qamog'iga olinsin deb. Shu qadar g'azablanib, haligi telba bo'lgan oliy rahbariyat bu hammasini ismiga topshirgan Abdulla aka aytgan gaplarini eshitib, men dahshatga tushganman. Amerikada yig'laganman Abdulla aka oldida o'tirib. Abdulla aka ham buni ko'zida yosh bilan aytib berdi. Hattoki Abdulla aka aytdi, "Ismatjon" dedi. "Men ertaga borsam ular aeroportdan meni haligi qaytarib yubormasmikan" degan shunchalik vahimalar qildi Abdulla aka. Shunchalik qo'rqib qoldi bechora. Televizordagi chiqish, radiolarga chiqish, gazetalarga chiqish nariyoqda tursin. Ana shunday bir paytda Abdulla akani dard eshitgan hamma gaplarni men hali qog'ozga bir satrni ham tushirganim yo'q. Chunki men bu yerdan turib to'palon qilsam yaxshi bo'lmaydi. Men O'zbekistonga borganimdan keyin O'zbekistonni kerakli mulozimlariga, oliy rahbariyatiga o'zimni bu asrab qo'ygan narsalarimni ularga ko'rsatib, ularni oldidan o'taman. Ular qaror qabul qilishadi. Shu uchun men bugun gapirishim mumkin bo'lgan gaplarni aytishim mumkin. Biz hali Abdulla akaning hayotining so'nggi daqiqalarida qilgan menga dil rozlari, aytgan gaplari, masalan, gaplarim quruq bo'lmasligi uchun ham bir ikkita dahshatli gaplarni aytishim mumkin hozir sizga. Masalan, bir KGB kelibdi-da Abdulla aka, siz Qashqadaryoga bormoqchi ekansiz. Ayni 75 yillik yubileyim arafasida bir borib kelmoqchiman desa, bizda axborot bor, qarshiga yaqinlashganingizda sizga suiqasd uyushtirilishi mumkin. Moshinangizni bosib ketishi mumkin kamazlar, bizda shunaqa axborotlar bor deb shantaj. Abdulla aka aytibdilar, bu qanaqa desa, bizlar hamma narsani bilamiz. Bu nimadan dalolat? Bu tirik odamni tiriklay o'ldirish. Qashqadaryoga borishga qo'yishmagan, uylariga borishga, qishlog'iga, Nikozga borishga qo'yishmagan. Bu yetmaganda u kishi Amerikaga ketyapman endi bir mana bu davlat maslahatchisini oldidan o'tay, har qalay rahbarimiz deb telefon qilsa, u odam omapti, qabulxonasidagilar omapti, bir o'sha Abdildagi bir prezidentni davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonovni qo'l ostidagi yigitlardan biri, bir paytlar Abdulla aka deb yugurib yurgan yosh bola o'sha yerga ishga chiqib qopti, telefon qilsa, siz nimaga bizga telefon qilasiz? Kim huquq berdi bizday ulug' saltanatga telefon qilishga degan gaplarni aytibdi. Abdulla aka menga bu gapni yig'lab aytdi. Men bolalarning ism familiyalarini ham yozib olganman. Mana bu ikkinchi fakt, uchinchi fakt. Abdulla akaga aytishibdi. Bir viloyat hokimi aytibdi. U hokim meni hozir eshitib o'tirgan bo'lish kerak. Eshitmasa bugun aytishadi, ertaga bu ko'rsatuvni qayta eshitadi. Abdulla aka, siz tinch yurasizmi yo'qmi? Umuman she'r yozmang. Aman she'r yozmayapman, yozgan she'rlar yo chiqarmang ham. Qizingizni ham saytida chiqarmang, hech qayerda bermang. Uni faqat Alisher Nazarov chiqaryapti ekan, haligi bir shogirdi o'zini sahifasida, keyin qizlari. Shuni ham to'xtat debdi-da. Abdulla aka juda hayron qolib, endi ijodkor uchun ijodini taqiqlash o'lim bilan teng, bilasiz. Shunda Abdulla akaga keyin ular aytibdiki, o'sha hokim, "Palon jiyaningiz mulozim, bilasizmi? Viloyat miqyosida, akasini o'g'li. Biz shuni yo'q qilamiz" debdi. Bu gapni Abdulla aka 15-yil yilda aytgan edi men bilan suhbatlash. Abdulla aka Toshkentga ketdi. 6 oydan keyin shu fojia sodir bo'ldi. Mana bu gaplar, bu dardlar meni ichimda. Abdulla akani o'sha jiyanini o'ligi Xorazmni kanalidan topishdi. Biz bu mavzuga hali batafsil qaytamiz. Milliy xavfsizlik xizmatining qilgan bu ishlari haqida biz hali batafsil umrimiz boricha surishtiruvlar olib boramiz va Abdulla Oripov hayotini zaharlagan bu muttahamlarni hali biz nom-nom oshkor qilamiz. Men bu yerda o'tirib haligi ertak to'qimayapman sizga. Men Abdulla Oripovdan eshitgan gaplarini, ko'zida yosh bilan aytgan gaplarini ba'zi bir uchini chiqaryapman xolos. Hamma gaplarni hali gaplashadigan paytlar keladi. Mavzuga qaytamiz aziz do'stlarim. Hayot mana shunday beshafqat ekan. Ulug' bir shoirni
hayotini zaharlaganlar bugun O'zbekiston oliy rahbariyatida, milliy xavfsizlik xizmati tizimlarida ishlab yurishibdi. Biz ularni hammasini hali fosh qilishimiz kerak. Endi aziz do'stlar, Abdulla Oripov vafot etganidan keyin Abdulla Oripov vafot etganidan keyin, u kishi aytdi menga o'sha uchrashuvlarda, "Uka, bugun meni vatandan badarg'a qilmoqchi bo'lgan, bugun meni yo'limga to'g'anoq qo'yib, hatto odamlarda telefon qildirishar ekan bu haligi g'animlar. Telefon nosi Abdulla Oripov, hadi tirikmisan" degan gaplar kelar ekanda qarang. Shunchalik zaharlash o'sha ulug' shoirda. Ana shunday paytda Abdulla aka aytdilarki, "Ismatjon, hali shunday payt keladi. Men hali o'lmayman" derdi Abdulla aka, lekin o'lishini o'ylamagan. "Men hali o'lmayman, lekin shunday payt keladiki, shu meni umrimni zaharlaganlar, hali umrim haligi hali ko'p yashayman, lekin men o'lgan paytimda meni qabrimni ustiga ular nutq irod etadi. Shu meni o'limimga ishtirok etib ham obro' olishadi" degandek gap qiluvdi. "Tavba qildim, tavba qildim." Xuddi shu aytganlari bo'ldi. Biz bunga hali qaytamiz. Abdulla Oripov vafot etganini biz juda og'ir fojia deb qabul qildik va Abdulla Oripovni vafot etganidan keyin men o'zimning bir haligi 20 kun Abdulla Oripov vafot etganida 20 kun bo'lganda men o'z tuyg'ularimni she'rga tushirgan edim. Abdulla Oripov siz 20 kun yashayapsiz. 20 kunki hech o'zimga kela olmayman. Abdulla aka bir paytlar onasiga atab 1966-yilda bir she'r yozgan edi. "Necha kunki yo'q oromim, kela olmayman qushimga. Kechalari onajonim kirib chiqar tushimga" deb. 20 kunki men endi qushimga kela olmayman. 20 kunki Abdulla aka mening tushlarimga kirib chiqar. Juda ko'p shoirlar she'r yozdi Abdulla Oripovni vafotiga bag'ishlab. Lekin birorta shoir Abdulla Oripovga munosib she'r yozolmadi. Men afsuski shoir emasman, men jurnalistman. Abdulla Oripov esa ulug' shoirlar vafot etganida shunaqangi she'rlar yozardiki, bu she'rlar to bugun o'zbek adabiyotining eng yorqin satrlari bo'lib xotiralarimizda yashab kelyapti. Masalan, G'afur G'ulom vafoti munosabati bilan yozgan bir she'rida shunday satrlar bitgan edi. "So'qir yovuz o'lim, ming dod dastingdan zulmatday kirdingmi she'r maydoniga? Ajal, sen rostdan ham sanchdingmi tig'ni o'zbek she'riyatin pahlavoniga" degan edi. Bu quyma satrlar o'shanda G'afur G'ulomday hassos bir shoir vafotiga, uning muborak nomiga munosib bo'lib Abdulla Oripovning ovozida jaranglagan edi. Bugun Abdulla Oripov vafot etdi. Lekin uning yozgan o'sha quyma satrlari kabi biror bir shoir, biror bir satr bitolmadi. Mir Temur vafot etganida Abdulla aka yozgan bir she'r, bugun men bu she'rni Abdulla Oripovning vafotiga atab o'qisam ne kulfat. Chunki bundan ortiq hech kim Abdulla Oripov o'limini tasvirlay olmaydi. Va ajab, Abdulla aka Mir Temurga atab yozgan bu vido she'ri erta bir kun men uning o'zining vafotiga atab o'qiyman deb o'ylamagan edim. Abdulla aka shunday yozgan edi: "Men bugun yig'ladim oshkora, motamga keltirdim kamtar she'rimni, nazdimda kuzatdim ikkinchi bora, men uchun muqaddas Ali she'rimni" degan edi. Biz bugun o'zbek adabiyotining yetim qolgan muxlislari Abdulla Oripovning porloq xotirasiga atab mana shu satrlarni endi ne kulfatki
uning o'ziga bag'ishlab o'qishdan o'zga ilojimiz yo'q. Men bugun Abdulla Aripovning 20 kunki biz Abdulla akasiz qoldik. 20 kunki bizning ko'zlarimiz yosh, 20 kunki egik bizda bosh, 20 kunki ko'nglimiz o'ksik, bilmadim buni qanday ta'riflash mumkin. Abdulla aka kuzni juda sevar edi. Biz bugun kuz, bugun 2016 yilning 25 noyabr kuni Kanadaning O'zbekistondan olis bir mamlakatning kuz chog'lari, yashil yaylovlarida Abdulla Aripovni xotirlab turarkanmiz. Men bugun butun dunyo o'zbeklariga, men o'zimning otamday suyukli, akamday aziz bir zotimdan ayrilgan mana shu musibatli kunlarda o'z vatanimdan olis bir yurtlarda turib Abdullaga eng yaxshi ko'rgan she'rlardan birini o'qib bergim keldi. Mezonlar uchmoqda havo billurdan. Yana hislarimga kel deb yolvordim. Xazonlar to'kildi men ham qalbimdan. Badbin o'ylarimni xublab yubordim. Ajoyib fasl bu, o'ychan barkamol qizday mayuskina turadi kuylab. Men kuzni sevaman kezarkan xushhol, oltin O'zbekiston tuprog'i bo'ylab. Bo'g'zimga hislarim tiqilar yana, yig'lagim keladi bilmayman nechun, kuylagim keladi tunlar jimgina. Gulgun shafaqlarning sog'lig'i uchun kumush rang yo'llarda ot surib yursam, shimirsam shabnamdan, kuylasam sarmast, so'ngsiz vodiylarga termulib tursam, beparvo ohuda qo'zg'asam havas. Ammo oqshomlar men kessamda bedor, ahular qo'ynimga kirsada qizdik, mening hayolimni eltadi takror, million yigitlarga egilgan o'zbek. Men bu she'rlarni oldin o'qiganda yig'lolmasdim. Men bu she'rlarni oldin o'qiganda ajib bir kayfiyat bilan o'qirdim. Lekin Abdulla Aripov vafot etgan kunning 20-chi tunida kelib, 20-chi tongida kelib, u kishi vafot etgandan keyin u kishining she'rlarini o'qish nechog'lik og'ir va azob ekanligini men bugun qalban ich-ichimdan his qilib turibman. Abdulla aka, alvido deyishga tilimiz bormaydi. Zotan siz endi bizning xotiramizda o'lmas she'rlaringiz bilan doim yashab yurasiz. Lekin endi biz to o'lgunimizcha ko'zimizdan yosh almasligini men bugun anglab yetdim. Aziz do'stlar, men Abdulla Aripov vafot etganiga 2 oy bo'lganda Kanadaning bir o'rmonida, bir yaylovida turib aytgan dil so'zlarim, o'qigan she'rlardan haligi qilingan videoni hozir tingladik. Abdulla Aripovsiz yashash juda og'ir ekan. Bu 2 oyda aytilgan gap va o'qilgan she'r bo'lsa, bu Abdulla Aripov vafot etganiga 1 yilda yozilgan bir maqola. 5 noyabr kuni O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Aripov vafotiga roppa-rosa 1 yil bo'ldi. 1 yilki biz Abdulla Aripovsiz yashadik. 1 yilki uning vafot etganiga ishonmay, ko'nika olmay keldik. Shoir vafotining 1 yilligi munosabati bilan Chig'atoydagi qabr boshida uning byusti ochilishiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tgan edi. Bizga yuborilgan suratlar fayli ba'zi texnik sabablar bilan ochilmay qolgani bois bu haqdagi maqolani kechikib berayotganimiz uchun o'quvchilardan uzr so'raymiz.
Tadbirda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi rahbarlari, shoirning hamkasb do'stlari, muxlislari, oila a'zolari ishtirok etishdi. Dunyoning ishlari rostdan ham qiziq. Abdulla Oripov buyuk shoir bo'lish bilan birga buyuk faylasuf ham edi. U hali barhayot chog'idayoq AQShning Houston shahrida menga: "Uka, shuni esingdan chiqarma. Bugun meni ta'qib qilayotgan kimsalar, mulozimlar erta bir kun janozamga ham bosh-qosh bo'lib qabrim boshida ko'z yosh to'kishlaridan uyalmaydilar" deb aytgan edi. Oradan bor yo'g'i bir yil o'tar o'tmas uning aytgan bu so'zlari ayni haqiqat bo'lib chiqdi. Bir yilki men Chig'atoydan olis Kanada yurtida Abdulla Orif bilan bo'lgan o'sha muloqot va suhbatlarini qog'ozga tushira olmay qiynalaman. Uning aytgan har bir so'zi, har bir iborasi shu o'rimda manguga muhrlanib, xotiramda abadiy yod bo'lib qolgan bo'lsa-da, lekin u tilga olgan va umriga zomin bo'lgan katta kichik figuralarning, shaxslarning, O'zbekiston oliy rahbariyatidagi mulozimlar, milliy xavfsizlik xizmatidagi ayg'oqchilar, josuslar keyingi ayanchli taqdirini o'ylab, bunga hali yana biroz vaqt borligini anglab yetaman. Bu xotiralar bugun bo'lmasa ertaga yoziladi. Albatta yoziladi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Bugun Abdulla Oripovning umrining so'nggi yillarida Houstonda yozgan she'rlarini o'qib, biz bir yil muqaddam qanday ulug' va betakror insonni yo'qotganimizni yanada chuqurroq, yanada teranroq anglab yetamiz. Uning bu betakror video she'rlarini o'qib, uning bu betakror vido she'rlarini o'qib, shunday ulug' ijodkor endi oramizda yo'qligini his etib yashash qanchalar qiyin. Jismimni ko'tarib turibdi tuproq. Yerning ustidaman, yo'q zarra nolam. O'zi chorlar bir kun bag'riga, biroq mensiz qolganingda chidaysan bolam. Hay, dunyo, o'zingni bir pulga sotding, kalava topding-u, uchun yo'qotding. Men kabi oxiri g'aflatda qotding, mensiz qolganingda chidaysan bolam. Inson ezgulikdan topgay farog'at, nima zarur unga zulmu qabohat, kimdir urushtirib qilgaydir rohat. Mensiz qolganingda chidaysan bolam. Yerni ham ko'kni ham ayladim tavof, lekin hech biridan chiqmadi javob. Bo'g'zimda nega deb qotdi bir xitob. Mensiz qolganingda chidaysan bolam. Dunyoga boqmadim men aslo yovdik, goho tussa hamki yo'limni g'ovdik. Har holda gaplashdik, ikki soqovdik. Mensiz qolganingda chidaysan bolam. Degan she'rlar yozgan edi Abdulla Oripov. Biz bugun bu she'rlarni, bu gap so'zlarni aytib, ehtimol o'zimizga qaysidir ma'noda ozmi ko'pmi bir tasalli berarmiz. Lekin Abdulla Oripovni o'zi armon bilan o'tib ketgani bizga hech tinchlik bermaydi. Men hozir Abdulla Oripovning men boya yuqorida aytgan gaplarim haqidagi o'zlari yozgan, o'zlarini ovozlari bilan o'qigan she'rlardan birini qo'yib bermoqchi edim. Tak. Hozir ana shu narsalardan birini o'qib bermoqchiman. Xo'p. Mayli, yana bizda ba'zi texnik sabablar bo'layotgani uchun men uzr so'rayman. Ko'rsatuvimiz ham shu uchun ba'zi bir nimalarga ega sabab bo'layapti. Mayli, uni keyingi nimalarga qoldiramiz. Xullas, yana Abdulla Oripovning ijodiga murojaat qilamiz. Abdulla Oripovning ana shunday she'rlaridan birini yaqinda uning sadoqatli shogirdlaridan biri Alisher Nazarov e'lon qildi oila a'zolarining ruxsati bilan.
Bu şiir ham men sizga aytgan o'sha adolatsizlik Abdulla Arifni boshiga solingan nohaq tazyiq va ta'qiblarning yaqqol namunasi sifatida jaranglaydi. Bu şiirni e'lon qilgani uchun Alisher Nazarovga rahmat aytamiz va bu şiirni sarlavasi yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi. Abdulla aka armon bilan o'tib ketdilar bu dunyodan mana shu she'rni aytib. Har bir uyda ayg'oqchi, har qadamda iskovuch, odamni ko'rsa qochar bedovlaring hurkovuch, oshinga zahar soldi g'animlaring bir hovuch, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Non bermaydi va lekin non yeganni o'ldirar, o'sib turgan niholni ayoz kabi so'ldirar. Bozor bormay qo'yningni puch yong'oqqa to'ldirar. Yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Har ko'chada ming mirshab, har go'shada avaqta, haq deganning og'zi berk, qon yutar laxta laxta, o'zi ku paxta ekkan, yostig'i bo'ldi taxta, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Ilmu irfon jaholat g'origa kirib ketdi, o'lik tirikdan o'tdi, tirik o'likdan o'tdi, adolat istab borsang yolg'on tirshayib kutdi, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Qaylargadir yo'qoldi mehr bilan muhabbat, qo'lida xanjar ushlab adovat qoldi faqat. Yomon gap arzon garov, yaxshi gap bo'ldi qahat, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. To'g'rigo'ylar bir chetda e'zozdadir ig'vogar, qaytdik o'rta asrga odam pullar savdogar, ming yillik xazinangni talab yotar o'g'ri g'ar, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. O'lib ham bo'lmay qoldi yug'ich urar kafandan, kimlardandir yuqqan kir ketmas sira badandan, quruq xashaklar qoldi gullab turgan chamandan, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Quvgan ham xalqim deydi, xalqim deydi qochgan ham, lekin xalqning ahvolin o'ylamas biror odam, jallod ham xalq nomidan o'qir farmonni udam, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Turfaxil zamonlarni ko'rgan bitta insonman, goh faxr etsam goho baridan pushaymonman, netayki men na Xorun na yoki Sulaymonman, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Barchasiga sababdir asli nafsning balosi, mehnatkash xalqning esa yechilmas muddaosi, inshaalloh bandaga boqqay bir kun xudosi, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi degan she'rda Abdulla Aripov 2015 yilning 5 oktyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Houston shahrida yozib qoldirgan. Ne baxtki oradan bir necha yil o'tib, 1.5 yil o'tib Abdulla aka orzu qilgan mana shu vatan, egasiz qolgan vatanni adolatli egasi paydo bo'ldi Shavkat Mirziyoyev timsolida. Lekin ming afsuski Abdulla Aripov bu kunlarni ko'ra olmadi. Agar Abdulla aka tirik bo'lganida
mana shu Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda amalga oshirgan haligi adolat tiklash jarayonlari, xususan milliy xavfsizlik xizmatini mana shunchalik jinoyatlarini fosh qilganida qilganini agar Abdulla aka ko'rganda edi, shunga shohid bo'lganda edi, o'z boshidan o'tgan barcha haligilarni Mirziyoyevga aytib berib, albatta bu kishi keyin hayotini yaxshi yashagan bo'lardi, hayotini yaxshi davom ettirgan bo'lardi shukronalik bilan. Lekin ming afsuski u kishi bu kunlarni ko'rolmadi. Lekin ming xudoga shukurki Abdulla aka tilga olgan mana shu satrlar haqiqat edi va bu haqiqatni bugun Shavkat Mirziyoyev prezident sifatida ro'yobga chiqaryapti. Mana shu she'rda aytilgan barcha nohaqliklarga, barcha zulm, jabru zulm va zolimliklarga chek qo'yib, bularni hammasini xuddi Oripov aytganday adolat tantanasi uchun jon berib, jon jahdi bilan kurashayapti, kezi kelganda jonini ham ayamayapti. Men shu o'rinda aytishim kerak aziz do'stlar, Abdulla Oripov vafotidan oldinroq O'zbekistonning oldingi rahbari vafot etganda bir she'r yozgan, uni e'lon qildilar. Keyin mana shu nimada saylov arafasida u kishi Amerikada edi. Saylov e'lon qilinib, Shavkat akaning nomzodi qo'yilganda u kishi menga telefon qilib, juda har kuni 2-3 marta telefon qilib turardilar. Ha, yana bir gapni aytishim kerak. Mani telefonimda, iPhone'imda A harflari orasida Abdulla Orip degan yozuv turibdi. Bu Amerikadagi u kishining qizlarini uyini telefoni. Abdulla Orip deb yozilgan ana shu telefonlarda har ko'rganimda men o'chira olmayman, endi bu kishi yo'q deb o'chirib tashlay olmayman. Yuragim jiz etadi, o'sha telefon telefonimda turibdi. Har safar ko'rganimda ana shunda Abdulla aka ko'p telefon qilardilar, shu telefon qilganda mana shunday aytdilar: "Ismatjon, haqiqat bor ekan bu dunyoda. Qara, Abu Shavkat akang bilasanmi qanaqa odam? Men haligi bir ikkita gap so'zlar aytib o'rganimda ozodlikdan, sen yaxshi bilasanmi? U hokim bo'lganda bilasanmi, dachasini berib qo'ygan edi yozuvchi shoirlarga. Umuman yozuvchi shoirlarga juda mehribon deb juda iliq gaplar aytardilar va o'shanda aytdilarki: "Ismatjon, mana endi ko'rasan, Mirziyoyev saylanganda men uchib borib, bag'rimga bosib, adolat bor ekan-ku Shavkatjon, deyman" deb telefonlardan gapirgan gaplari quloqlarim ostida jaranglab turibdi. Lekin afsuski, Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti etib saylanganda Abdulla aka borib u kishining bag'riga bosish sharafiga muyassar bo'lmadi. Hayot bevaqt o'lim Abdulla Oripovni bizni oramizdan olib ketdi. Aziz do'stlar, bu yerda men bugun aytmoqchi bo'lgan gaplar juda ko'p. Men hozir masalan qisqagina aytib o'taman, chunki vaqtimiz nima bo'ldi? Biz Abdulla Oripov haqida bu ko'rsatuvlarda hamisha gapiramiz. Men faqat bu yerda bitta gapni aytib o'tishim kerak. Abdulla Oripovni xotirasi haqida gap ketgandan shunday payt bo'ldiki, o'sha 2015-yillarda Abdulla aka juda yolg'izlanib qoldi. Kelib ketib yana qaytib 6 oy 1 yildan keyin kelgandilar Xistondagi gospitalga. Shunda hali nima kelganida keyin yana ketdilar. O'sha kelganida umuman she'rlari chiqatda e'lon qilinmasgan. Keyin bir kun telefon qilib qoldilar. "Ha, desam, ha, bu bular mana nimani ishdan olibdi Alisherdi" deb juda qattiq haligi hasrat bilan nima bo'ldi desam, Alisher yoshligida ishlar ekan. Shu Alisher Abdulla akaning har bir she'rini dachadan olib, durmondan olib, haligi o'zining nima sahifasida e'lon qilgani uchun Milliy xavfsizlik xizmati topshiriq berib, yoshlik jurnalida buni haydab olibdilar. Shunaqa kuydi Abdulla aka, shunaqa kuydi, men o'zini bolasi uchun, ukasi uchun unchalik kuymagan edi odamlar. Shunchalik Abdulla aka menga shunchalik haligi qildilarki, go'yoki osmon uzilib yerga tushganday. Men aytdim: "Ayanda hali yosh Alisher, ishdan olgan bo'lsa hali davr o'zgaradi, ishlarga tiklanadi, bosh muharrir bo'ladisam, yo'q, sen tushunmayapsan uka. Men uchun ishdan olishdi uni. Meni she'rlarimni e'lon qilib borayotgan uchun ishdan olishdi" degandida Abdulla aka. Keyin bilsam haqiqatdan Abdulla akaning bu nimalari to'g'ri ekan. Keyin Abdulla akaning qizlari o'sha e'lon qila boshladi va men keyin Abdulla akaning bu gapidan keyin har kuni bera boshladim she'rlarini. Ana shunda Xurshid Davronlar u kishi keyin bir oldilariga o'tdim, bordim.
Xurshid Davronning juda xursandligini aytdilar. Xurshid aka har oylik she'rlarini bir oyligini bir oylik qilib berayotgan ekan. Shunaqa xursand bo'ldilar Xurshid akadan. Keyin bir kun Abdulla akani bir xursand qilay dedim. Xurshid akadan xursand bo'lib yurgan edi. Keyin men endi to'g'risini aytishim kerak. Abdulla kasal Usmon Azimovdan men bugun ochiqni aytaman, xafa edilar. Men gapdan gap sezdim. Ha, ular bizlarni haligi qilmaydi. O'zi lekin yaxshi shoir edi deb sal noligandan keyin men aytdimki, to'xta dedim. Shu o'sha payt Abdulla aka ilhomga to'lgan, kuch g'ayratga to'lgan kayfiyati yomon edi, juda xafa edi Alisherni ishdan ketgani uchun. Men aytdim, bir gohida bilasizmi, yolg'on ham gohida kerak. Yolg'on agar yaxshilik va izgulikka xizmat qilsa, yolg'on ham kerak ekan. Men shunda Usmon Azimdan men ko'p yaxshilik ko'rganman, bugun to'g'risini aytay. Men ishsiz qolganimda Ismat Xushov degan nimalar vafshi bo'lmasin, maqolasi chiqmasin deganda Vatan taraqqiyoti partiyasining rahbari edi Usmon aka, meni ko'rib qolib, mayli xafa bo'lma, Vatan taraqqiyoti gazetasiga bor, Yoqubjon Xo'jonberdiyevga aytaman, ishga olatsan degandilar. Men yig'lab yuborganman. A keyin mayli men bormadim yoki ishga o'tmadim-u, lekin shunda faqat u kishi aytdilarki, Ismat Xushov degan maqola yozmaysan, lekin ishga olamiz, oylik beramiz deganlar. Mana shu gap uchun men Usmon akani bir umr yaxshi ko'raman, shunda aytdim, to'xta dedim. Shu Abdulla akani hozir men bir xursand qilay dedimda, yolg'ondan Xudoni o'zi kechirsin aytdimki, Abdulla aka dedim. Abi Xurshid aka dedim, har oyda beryapti, mana aytyapsiz. U kishi dedim, hukman dedim, Usmon aka bilan gaplashdim. Ismatjon, ming rahmat. Sen shu yerdan borib xabar olib turibsan ekan, she'rlarini beryapsan. Buyuk shoir Abdulla Oripov, biz qadriga yetmadik. Men ham shaxsan oliftagarchilik qilib ko'p xafa qildim u kishini. Shuni aytib qo'y, bizni kechirsin va baxtimizga sog' bo'lyapsin Abdulla aka deb aytdim. Usmonmi dedilar birdaniga. Ha dedim. Usmon aka shu menga umuman telefon qilmas dedim. Xurshid akadanmi, Nabijon Boqiydan olib telefonimni topib menga shu gapni aytib qo'y. Biz Abdulla Oripovni qadriga yetmadik. Men butun u kishini haliga ranjitgan shogirdlar nomidan uzr so'rayman, lekin aytib qo'y, buyuk shoir Abdulla Oripov. Biz faxrlanamiz dedilar desam, endi Abdulla aka shunaqa xursand bo'l. Men shunday tabiiy bir gapirish odatim bor, yolg'onni ham rost qilib shunday gapirdim. Endi Abdulla aka xursand bo'lib ruhlar ko'tarilib ketdi. Bir ikkita she'rlar o'qib berdilar. Keyin men gasincha olgan edim Abdulla akaning qizlarining o'yini yonidan. Keyin Abdulla akaning uyiga borib, mashina ham prokatdan olgan edim, o'zim mashinada yurardim, Abdulla akani olib. Uyda zerikardilar. U kishi har haftada bir yo ikki marta gospitalga uchrashuvga, haligi vrachlarni ko'ruviga borsa, qizlarni ishdan olib oborar ekanda, lekin keyin uyda o'tiradilar, zerikadilar. Juda ham haligi zerikadi, keyin shoir odam injiq bo'ladi. Shu payt yangi aytardilar, Ismatjon, mana keling, 2 soat, 4 soat ixtiyoringizda akangizni aylantirib keling dedilar. Men mashinani o'zim haydab rulga borib, qizlarning darvozasini tagiga to'xtardim. Abdulla akani tepadan zinapoyalardan tushirib berardilar, keyin turib hassalarini olib, sekin olib chiqib dengiz bo'ylariga, restoranlarga ketardik gurun qilib. Abdulla aka aytardi, "Uka, qoyil senga. Moskvada ham men infar bo'lganda yonimda yurding, kasalxonalarga kelib yurding. Bugun Amerikada man sen ham taqdir taqozosi bilan Kanadada ekansan, yonimdasan. Yaxshi ham Chir Karimov shu haligi xorijga chiqarib yuborgan ekan" deb Abdulla akaga kayfiyati yaxshi bo'lganda haligi qilardilar, lekin shu bilan birga yana aytadilarki, "Ismatjon, men nolib qolsam, yoshligim o'tdi, umrim o'tdi Abdulla aka, men yaxshi rahbar bo'lardim. Umuman qani Islom aka shu bir haydab yuborgan odamlarini kechirib yana bir amalga qo'ysa, yo bir qamalgan odamlarni yana ishga qo'ysa, hech qachon bular xato qilmasdi bu odamlar. Qadriga yetardi" desam, bir kun Abdulla aka aytdi, "Ismatjon" dedi, "Uka" dedi, "hali senlarni siyosiy muhojir qilib chetda haydaganlarni o'zi chetga chiqib ketadi, senlar vatanni egallaysan borib" degandilar. Hech esimdan chiqmaydi. Xullas, bir kun ertasi kuni, ikki kun o'tdi, Abdulla aka bir kun menga "Uka, bir yaxshi restoranga boraylik" dedilar. "Xo'p" dedim, juda go'zal bir restoranga olib bordim, Xyustondagi. Keyin endi ana shunda o'tirganimizdan keyin Abdulla aka, "Bir she'r yozdim uka" dedilar. "Qarang, men Usmon Azimni maqtaganimdan keyin Abdulla aka xursand bo'lib she'r yozibdilar, qarang. Buni Usmon aka bilib qo'ysin. Abdulla Oripovga men Usmon akani maqtagandan keyin ko'ngli ko'tarilgan shoir, qarang.
Baxshiyona degan she'r yozdi. Shoir Usmon Azimga. Uzun she'r deki men boshlanishi bilan adog'ini o'qib beraman sizga. Usmon shoir, yosh bo'lsang ham qo'llab yubor. Baxshiyona she'rga meni yo'llab yubor. Bu dunyoda nima ko'pdir, tashbih ko'pdir. Ajab tovur obrazlarni mo'llab yubor. Ba'zi birov seni menga qumsan deydi. Men gapiray, o'tira bir, jimsan deydi. Ustozniku nazar pisan qilmas ular. O'rni kelsa otasiga kimsan deydi. Deb o'rtasini o'qimayman, oxirini qarang. Shoirman deb chiqqanlarning yarmi pokdir. Xo'rozchaday qichqiradi, qorni to'qdir. Ramazonda ravg'on aytgan bolalardan ulay agar tirnoqcha ham farqi yo'qdir. Bir maktabda hammamiz ham saboq oldik. Yolg'on yashiq maqtovlarini ishga soldik. Vo ajabo, iljayishib, tirjayishib o'zimiz ham o'shalarga o'xshab qoldik. Usmon shoir, umrim o'tdi, endi netay? Payti keldi, pushaymonim bayon etay. Eng yaxshisi boysun tog'dan biror g'or top. Chorig'imni sudrab unga kirib ketay deb 2000 qarang, o'sha Texas, Amerika Qo'shma Shtatlarida yozilgan she'r. Mana shunaqa bir xotiralar, mana ko'rdingizmi? Men Usmon Azimovni umuman gaplashganim ham yo'q, men xorij ketgandan buyon oliftagarchiligi uchun ko'p ham yoqtirmasdim, lekin menga men ko'chada qolgan paytda 20 yil oldin qilgan bitta yaxshiligi uchun Abdulla Oripovga men uni yolg'ondan maqtab, mana shunday go'zal bir she'r yoritildi va yozildi va Abdulla Oripov xursand bo'lib mana dunyodan o'sha shogirdlar haqida gap ketganda Usmon akadan ko'ngli to'ldi, o'sha dunyodan o'tganda Usmon akadan nolib o'tmadi. Endi aziz do'stlar, men Abdulla Oripovning xotirasiga bag'ishlangan bugungi ko'rsatuvimizni ko'p oborishimiz mumkin, lekin hali biz ko'p gaplashamiz. Gaplashadigan gaplarimiz juda ko'p. Men buni meni tinglab, mana bu yerda yig'lab o'tirgan Abdulla Oripovni shogirdlari, farzandlari, xususan mana Yulduz singlim, Ruxsora singlim, Shoira singlim va Abdulla akaning qizlari juda ko'p. Ularni ko'plarining ismlari esimda ham yo'q. Juda adobli, aqlli, ajoyib qizlari bor. Men ularni hammalariga bugungi Navruz bayram bilan tabrigimni yo'llab, ular ulug' bir insonni farzandlari ekanliklarini, ular otalari bilan faxrlanishlarini, hech qachon o'ksimasliklarini aytaman. Yulduz umuman hammalari ham juda og'ir qabul qildi bu otalarini fojiasini. Yana bir gapni aytishim kerakki, masalan Yulduz Oripova Abdulla Oripovni farzandlar orasida ota yo'lini tanlagan, ijodkorlikni tanlagan, jurnalistikani tanlagan qiz. Bu televideniyada o'ziga xos ko'rsatuvlar olib borardi. Endi yoshlik qilib, otasi qahramon bo'lgandan keyin ba'zi bir erkakliklar qilgan bo'lsa, biz uni ko'tarishimiz va hozirgacha ishsiz qoldi shu qiz. Madaniyat vazirligida ishlardi, keyinchalik bu yerda ham ishlamasligini eshitdim. Mana shu qizlarni ko'chada yurishi buyuk o'zbek shoirining ruhiga haqorat bu. Bu Yulduz Oripova o'z o'rnini topishi, hech bo'lmasa otasining ijodini, merosini o'rganadigan muzeylarga, adabiyot fondlariga rahbarlik qilish kerak, yoki bo'lmasa o'zining suyukli dargohi televideniyaga qaytarilishi kerak. Men o'ylaymanki, hali O'zbekistonda ma'naviyat masallarida inqilob bo'lgandan keyin, davlat maslahatchisi o'zgarib, yangi rahbarlar kelganidan keyin bunga juda oz qoldi. Xayriddin Sultonovni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga yoki O'zbekiston televideniyasiga rahbar qilib yuborish haqida oliy rahbariyatda gap-so'zlar bo'lyapti. Bular endi qay darajada haq yoki qachon amalga oshishi prezidentga bog'liq. Demoqchimanki, hali Abdulla Oripovni ijodi ham mukammal darajada o'zbek xalqiga yetkaziladi, hali yetkazilgani yo'q. Uning asarlarini, yodgorliklarini, uning merosini o'rganish bo'yicha hali jiddiy ishlar qilinadi. Men ishonaman Shavkat Mirziyoyevga, chunki Abdulla Oripov Shavkat Mirziyoyevni adabiyotga qo'shgan, umuman adabiyotga bo'lgan mehri haqida menga juda ko'p gapirib bergan. Buni o'zbek xalqi ham yaxshi bilsa kerak. Shu uchun
Men yaxshi kunlardan umid qilaman. Yulduz ham erta bir kun o'zini yaxshi ishini topib ketishiga, Abdulla Oripovning oilasiga, farzandlariga, davlatimiz mehr ko'zi bilan qarashlariga ishonaman. Endi do'stlar, yakunida Abdulla Oripovni o'sha nima boya bir she'rini o'qidikmi yo'qmi? O'sha uni o'qidik. Abdulla Oripovni she'rlari juda ko'p. Mensiz qolganingda chidaysan bolam degan she'rlarini по-моему, o'qimadik. Mayli, bu she'rlarni ham keyingi yilga qoldiramiz. Aziz do'stlar, bugun O'zbekistonda Navruz kuni 21 mart oqshomi cho'kdi Amerika va Kanada tuprog'ida. O'zbekistonda esa Navruz tantanalari bir oz sekinlashib 22 mart tongi boshlandi. Lekin qishloqlarda, shaharlarda, butun respublikada Navruz ruhi hali kezib yuradi. O'zbekiston va Kanada orasida 10 minglab masofa ummonlar bor. Biz bugun O'zbekistondan olis bir diyorda turib, Kanadaning Toronto shahridan turib, o'zbek xalqini yana bir bor bugungi bahor ayyomi bilan muborakbod etamiz. Abdulla Oripovning ruhi oldida ta'zim qilamiz. Uning o'lmas ijodi, uning o'lmas she'riyati o'zbek xalqining, o'zbek millatining bir umr yuragidan, qalbidan joy oladi va o'zbek adabiyotini dunyo adabiyoti orasidagi eng ilg'or adabiyotlardan biri qilib ko'rsatadi, eng yuqori saflarga olib chiqadi. Qizg'aldoq bargidek uchar dildan g'am, toshqinlar kiradi qalbimga manim, bahoring muborak bo'lsin ushbu dam, mening O'zbekiston, dilbar vatanim. Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning tele loyihasi bugun yakuniga yetdi. Erta oqshom ayni mana shu paytda yana siz bilan didor ko'rishamiz, aziz do'stlarim.